assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim zebinsa man, psixolog psixoterapevtman siz va sizning oilangiz loyihasi e, dasturida e, psixolog fm radio ham shakllantirdik bu radioda faqat audio ma'ruzalar audio efir bo'ladi savollaringizga ham faqatgina audio tarzda javob berib boramiz nimaga biz psixolog fm e, onlayn e, kanalini shakllantirdik chunki e, o'qishga vaqti yo'q ammo eshitishga vaqti bor insonlarni hisobga oldik e, oilada o'sha idish yuvib e, kir yuvib biron ish qilayotgan paytda ham e, psixolog faoliyatidan psixolog bilimlaridan ma'ruzalaridan foydalanishingizni inobatga oldik xayrli qilsin mehnatlarimizni alloh barokatini bersin va siz va sizning oilangizga yaxshilik qilgan ilm bu tafakkur ilmi psixologiyadan foydalanishingizni taklif etaman er va xotin nima uchun urushib qoladi nima uchun ular bir biridan ko'ngli qoladi nima uchun ular bir birini yomon ko'rib qolishadi yomon ko'rib qolmagan er xotin bormi yomon ko'rish nimalarga bog'liq yomon ko'rishni oldini olsa bo'ladimi yo'q yomon ko'rishni oldini bo'lmas. qarang ko'ngil qolmagan er xotin bormi yo'q bir marta ham bo'lsa ko'ngli qolmagan er xotin yo'q yomon ko'rmagan er xotin bormi bir birini yo'q bir marta bo'lmasa ham e, yomon ko'rib qolmagan er xotin yo'q nima qilish kerak endi yomon ko'rmaslik uchun qaysi hollarda yomon ko'radi er xotin bir birini birinchi marta inson yaxshi ko'radi yaxshi ko'rganda ideal obrazni ya'ni miyasida shakllantirgan imiдj egoni ya'ni men shunaqa insonni yaxshi ko'rishga loyiqman deb miyasida shakllantirib qo'ygan bitta qiyofa bo'ladi ana shu qiyofa yig'ma obrazni endi kimlardandir qidiradi ellik foiz to'g'ri kelsa ham keyin uni yaxshi k'di yaxshi ko'rish bu umumiylik ya'ni umuman va yaxshi ko'rishni ichiga yo'q narsani ham solib qo'yishadi man shu insonni shunaqa deb o'ylayman shunaqa unaqa bo'lib chiqmaydi endi xususiylik boshlanadi ya'ni er xotin bo'lgandan keyin avval ko'rmagan narsalarni ko'z ko'rishni boshlaydi detalizatsiya deydi buni ya'ni moshinani yaxshi ko'rsangiz moshinani keyin tormozi yaxshi emas ekan nima deydi balonlari o'ta qimmat ekan moyini ko'p almashtirish kerak ekan hatto moshinani ham yaxshi ko'rasiz ekan yomon ko'rib qolasiz insonku bu insonni ham yaxshi ko'rasizda keyin yomon ko'rib qolasiz endi qarang o'sha moshinani ham kerak bo'lsa yaxshilash uchun unga boshqa bir yaxshiroq balon qo'yasiz boshqa bir yaxshiroq nima deydi oyna qo'yasiz ya'ni uni butlaysiz endi boshqa bir insonni ya'ni yoki turmush o'rtog'ingiz er yoki turmush o'rtog'ingiz xotinni o'zgartirib bo'ladimi unga pul tikib unga o'sha balon motor olib kelib yo'q bo'lmaydi o'zgartirishni bitta yo'li bor ilm taklif qilish ya'ni u o'zi ilmli bo'lib o'zgartirishi kerak er xotin yomon ko'rishini bosqichlari birinchi uch oydan boshlanadi uch oyda birinchi krizis bor nimagadir urishib olishadi ikkinchi krizis o'sha farzand tug'ilishida undan keyingi krizis farzand maktabga borishida ungacha ham kichkina kichkina bo'lib turadiyu endi kattasi o'sha maktabga borishida olti yettinchi yilida katta krizis bo'ladi ya'ni detallarni juda bilib oladi ч i̇şte, xotin vaqtida turmaydi er e, vaqtida bozorlik qilishni esdan chiqarib qo'yaveradi mana detalizatsiya mana shu joyda inson shaxsiyatiga qarasa ular bir birini -bir yomon ko'radi amaliyotga qarasa ular bir birini yomon ko'rishdan to'xtaydi ya'ni sen yomonsan deyish bu sen menga borish yomon ko'rish agar sening mana shu harakatingni yomon ko'ryapman sababi to'g'ri kelmayapti vaqtda vaqt vaqtida bozor qilmaganing yoki o'sha pulni rasamadi bilan ishlatmagan manga to'g'ri kelmayapti deb deyish bu ya'ni faoliyatga nazarni qaratish faoliyatni to'g'rilash bu kelishish ya'ni u bilan kelisha olish to'g'ri tushuntirib bera olish a shaxsiyatga qaratish esa sen yomonsan sen shunaqasan bu ularni ajrimga olib boradigan yo'l hisob birinchidan er va xotin o'rtasida eng asosiy muloqotning oti emotsional muloqotdir ya'ni ular yaxshi ko'rish yomon ko'rish degan gap bilan muloqot qilishadi so'z bilan emas so'z ikkinchi daraja keyin so'z ham yo'qolib ketadi emotsional muloqot yomon ko'rish darajasiga borsa so'zlashish ham yo'qolib ketadi ular bir biri bilan so'zlashmaydigan faqat faoliyat ya'ni bolangga nima deding qancha pul kerak qayerdan olding nima qilish kerak qoladi emotsional muloqotni yo'qolish fazalari birinchi meni qalbimga yoqmayapti qalbimni qarsillatib sindirdi ko'nglim qoldi birinchi bosqich ya'ni emotsional muloqotdan qoniqmaganlik darajasi bu joyda bir biriga bo'lgan maftun qilishlar bir birini yaxshi ko'rishlar yo'qolish va yo'qolganidan qoniqmayotganligini anglash fazasi ikkinchi bosqich qoniqmayotganligini aytish fazasi ya'ni urushib qolish aytayotganda to'g'ri ayta aytolmaydida san deb aytadi urushib qoladi uchinchi bosqich qoniqmagan inson narigi bir insonni qoniqmaganligini aytgandan keyin kelishish fazasi ya'ni bizning o'sha kelinlar opalar singillarda mana shu переговор ya'ni murosa qila olish bosqichi yo'q bo'lganligi uchun ham ular ajraib ketishadi ya'ni yuqoridagi ikkita bosqich hammada bor ya'ni qoniqmaslik qoniqmaganligini aytish kimdir janjal bilan kimdir to'g'ri so'z bilan aytadi faqatgina kelisha olmaydi undan keyin qaror chiqara olmaydi va qaror chiqargandan keyin o'zgarisha olmaydi ya'ni mana shu ikkita bosqichgacha yetib boradi ikkita bosqichga hamma yetib boradi hamma har bitta nikoh borki u ikkita bosqichdan o'tadi ya'ni yomon ko'rib qolish bosqichi va yomon ko'rib qolish bosqichini aytish bosqichi faqat uchinchi murosa bosqichi yo'q chunki xotin jim bo'l deydi ichiga yutadi ya'ni talab qila olmaydi so'ra olmaydi so'rashsa u javob bermaydi va undan keyingi bosqich haligi ichiga yutgandan keyin yomon ko'rganini ichiga yutgandan keyin qaror chiqaradi eu <Eye>, menga kerak emas faqatgina shu bolalarimga otalik qilsa bo'ldi yoki bolalarimga onalik qilsa bo'ldi man boshqa joyda emotsional muloqotni top olaman mana xiyonat fazasiga kirildi bu faqat endi emotsional xiyonat hali hali ya'ni harakat himoya xiyonati yo'q bu joyda emotsional xiyonat ya'ni sen menga kerakemassan boshlanadi a kerak bo'lganda bu nima bo'lardi edi har kuni har kuni ko'ngli qolayotuvdi edi psixologik ravishda va tanasi bilan tanasiga jarohat yetkazib endi shundan to'xtash uchun qaror paydo qiladi yoki san kerakemassan deydi va o'zgarib qoladi ular hurmatli aziz suhbatdoshim hurmatli aziz ayollarimiz hurmatli aziz bir oilaning rahbarlari erkaklar siz va sizning oilangiz loyihasida mana shu bilimlarni sizga yetkazar ekanman psixologiya ilmi xuddi haligi mashina yo'lda ketayotgandek stop yur tezliging kamaytir bu joyda anaqaga jallikka borib qoladigan yo'l bu joyda yo'lni anaqalari nima deydi toshloq yo'l qisqa burilish bor va yerda katta chuqurlik bor deydigan bir ilm hisoblanadi va oilangizni shu stop nimani tezlikna kamaytir degan gaplarni oti psixologik konsultatsiya ya'ni sizga psixologik maslahat degani albatta hech bir er xotin nikohga bir yomon niyat bilan kirmaydi sizning ham oilangiz tinch bo'lishi uchun ilm ilm va ilmdan foydalanish taklif qilaman muhammad sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimizga payg'ambarimizdan so'rashibdi eng yaxshi nima narsa nima deganda ilm degan ekanlar ikkinchi marta so'raganlarda ilm degan ekanlar va alloh amallaringni ilmsiz qabul qilardimi deb savol bergan ekan. amallaringiz ilmli bo'lmasa faqat insho yozish <supra> gapirish unga amal qilmaslik bo'lsa bu sizni hech qayerga olib bormaydi oxiri anglash o'zingizni bostirish maqsad qo'y olmaslik bilan tugaydi qachonki siz maqsad qo'yib переговор переговор ya'ni murosa murosa yonbosish va <supra> haq talab qilish haq talab qilish ilmiy ham bor ya'ni o'sha qanaqa qilib urushib qolmasdan haqqini so'rash degan ilmlarni o'rganar ekansiz ya'ni diplomatiya ilmini siz katt yutuqlarga erishasiz va psixologlarni ichida ro'za ramazon oyi o'sha mana e, alhamdulillah musulmonligimdan sizlarga aytmoqchimanki psixologiya ilmi e, boshqa ilmlarni o'ziga niqob qilib olmasligi kerak xususan diniy ilmni ya'ni e, biz tafakkurni o'rgatamiz va e, o'sha e, islom e, musulmonlik qur'on anglashni tushunishni tafakkur qilishni so'raydi zikr qilganingdan keyin fikr qil deydi ya'ni zikrning natijasi fikr bilan xulosa bilan yakunlanib nimagak kerak senga bu fikr bu fikrni xulosasi to'g'ri bo'lishi uchun allohga yoqishi uchun san to'g'ri fikrlashing uchun to'g'ri tafakkur qilishing uchun fikrlaring adashmasligi uchun nima qilishni o'rgatyapmiz psixologiya ilmi sifatida uni o'rgatmasdan faqatgina ko'rko'rona yo shukrona yoz yo mo'jiza kut iya shukronalikni mo'jiza kutish uchun shukronalik qiladimi qachondan beri e, biz ollohga shart qo'yadigan bo'ldik biz yozsak shukronalik e, qilsak bir narsa berasan deb shukronalik amalda bo'lishi kerak va allohga shart qo'ymaydigan shukronalik bo'lishi kerak men o'sha ro'zai ramazon -Rum oyining bir muqaddasligi yuzasidan hurmatim o'sha ilmimni alloh menga bergan ilmni hurmati yuzasidan mana shu gaplarni aytishga jazm qildim jurat qildim sababi alloh adashtirmasin hech qachon e, bir mo'jiza kutib shukronalik qilish kerak emas va psixologiya ilmiga bu e, niqobni kiygizish kerak emas psixologiya ilmi e, tafakkurni o'rgatadi qur'onni e, ichidagi o'sha e, yaxshilikni tarom qilish qilish uchun tafakkur qilishni o'rgatadi o'ylab ko'rishni o'rgatadi bosqichlarni eksperimentlar qilib tafakkur qilib uni sanab qiynalib yetib borib keyin tushuntirib beradi shuning uchun hurmatli aziz yurtdoshim tafakkur bu ibodatning bir turidir tafakkur qiling zikr va zikrdan keyin Zikir fikr albatta oilangizga yaxshilik tilagan psixologiya ilmini ma'ruzalarini sizga ravo ko'rgan sababchiman